Ogohlik davr talabi. Yon atrofimizda bo'layotgan voqea hodisalarga befarq bo'lmaslik ertangi kunimizning tinch va farovon bo'lishiga zamin yaratadi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida ichki ishlar vazirligi xodimlari va vohamiz aholisi ishtirokida o'g'irlik va firibgarlik jinoyatini oldini olish mavzusida targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Fuqarolarni ogohlikka, o'z haq-huquqidan to'liq xabardor bo'lishga undagan tadbirda bugungi kunda sodir bo'layotgan jinoyatlar haqida ma'lumot berildi. 18 ta firibgarlik jinoyatlari sodir etish maqsadi ta'kid qilinganda 19 tasi har bir turdagi mahsulot va buyumlarni olib berishni va'da qilib, pullarni qaytarib bermagan. O'qishga kiritishga, ishga kiritishga yoki bo'lmasa boshqa bir bank bilan bog'liq kreditlarni chiqarib berishga va'dalar qilib, mana shuni va'dalarning qurboni bo'lib qolmoqda ko'pchilik kishilar huquqiy jihatdan tushunchaga ega bo'lmaganliklari sababli, ya'ni masalan o'qishga kirishga yoki bo'lmasa ishga biror to'g'ri kelgan biror bir shaxs tomonidan bu narsa amalga oshirilishi mumkin emasligini bilgan holatda ham o'zlari tomonidan ham mana shu narsaga ko'proq ishonib, mol-mulklarini topshirib, natijasida firibgarlik qurboni bo'lib qolmoqda. Tadbir davomida bilib-bilmay turli xil jinoyatlarni sodir etgan fuqarolar pushaymon ekanliklarini aytib, barchani firibgarlarga aldanib qolmaslikka undadi. 2021 yil mart oylarida shu 168-chi statya bilan sudlanib qoldim. Bu qiladigan ishimdan mutlaqo pushaymonman. Hech kimga bu narsani tavsiya ham qilmayman. Firibgarlarga aldanib qolishlaringizdan o'zlaringizni asranglar. Firibgarlik yo'li bilan qilingan baribir shu ish oxir oqibat va jazo bilan cheklanadi baribir. Shundan o'zlaringizni asranglar, oilalaringizni, bola-chaqalaringizni asranglar. Shunda ishni qilmanglar hech qachon. Men qilgan ishimdan pushaymonman. Firibgarlik, o'g'irlik qonun nuqtai nazaridan jazo muqarrar jinoyat bo'lsa, shariatda esa bunday gunohga qo'l urganlarga munosib hukm bor ekanligi din ulamolari tomonidan tushuntirib o'tildi. Innal munafiqina albatta munofiqlar deb aytiladi. Fiddarki asfali minan nar. Do'zaxning eng tubida. Walan tajida lahum nasira ularga biror bir kimsa yordam bermasin. Tadbirda ishtirok etganlar o'zlariga kerakli bo'lgan xulosalarni chiqarib, har bir o'tayotgan daqiqani befarq o'tkazmaslik haqidagi tushunchalarga ega bo'ldilar. Bu yig'ilishda qatnashib, men shunga amin bo'ldimki, mana Qarshi shahrimizni tinchligini va obodligini saqlash maqsadida aldanib qolmaslik, firibgarlarga aldanib qolmaslikni tushunib yetdim. Shu bilan Qarshi shahri aholimizni shu ehtiyotkorlikka chaqiraman va firibgarlarga aldanmaslikda. Nimaki bir shunaqa holatni sezganda ichki ishlar xodimlariga murojaat qilishlarini so'rab qolaman. Tashkil etilgan bunday targ'ibot tadbirlari xalqimizning huquqiy ongini oshirishga xizmat qilib, yana bir bor ogohlikka chorlash uchun xizmat qiladi.